Rossa qo'ng'iroq qildim. Nimaga ko'tarmaysan telefonni? Tinchlikmi, oyi? Qayerdan kelyapsan? Sizga hisob berish yoshidan o'tganman shekilli. Kundan-kunga bezbetlashib ketyapsan. Sizga sezilyaptimi? Asabimga tegmagin. Bo'lmasa, muddaoga o'ting. Pul qani? Qanaqa pul? O'zing jinnilikka soma. Pul deyapman senga. Ha, qanaqa pul? Qancha pul? Aniq gapiring, shunga qarab javob beraman. 2 million pul yo'q. Sendan boshqa hech kim qilmaydi bu ishni. Men hech qanaqa pulingizni ko'rganim ham, olganim ham yo'q. Ey qiz, gapim tugamadi hali meni. Meniki tugadi. Ey, padaringa la'nat seni. Nima gap, tinchlikmi? 2 million pul yo'q. Tuhmat, o'g'irlaganim yo'q. Sendan boshqa hech kim qilmaydi. Nima? Bu uyda faqat men yashaymanmi? Ana qaynardan so'rang. Nima bo'lsa men baloga qolaman. Ey xotin, bo'ldi qil. Janjal ko'tarma. Uyga kir, gaplashamiz. Qaynar. O qaynar. Ha dada. Bu yoqqa kel. Xo'p, hozir. Qaysi biring olding? Meni hech narsadan xabarim yo'q. Opamdan so'rang. He, og'zingga qarab gapir.
Boshim ko'ramanmi oyimni pulini? O'zing olib menga to'nkama. Ertalab pul so'ragandingku, 2 million. Ro'parasi 2 million yo'q. Xali. O'g'irlik qilish yo'liga o'tdingmi? Dada, siz meni o'g'irga chiqaryapsizmi? O'zi bu uyda ortiqchalik qilyapman shekilli. Yo'q, men aytgan bo'lsam, chiqib ketaman. Ijaraga uy olib bo'lsa ham o'sha yerda yashayman. Ijaraga chiqasan. 2 kunda qornim och deb ko'zing yoshini oqizib kelasan. Qo'lingdan bir ish kelmasa. Ey, o'chir ovozingni. Hali men o'lganim yo'q. Men ham chiqsin demayapman. Uydan pul o'g'irlandi. Shunga jahlim chiqyapti. Men o'g'irlaganim yo'q deyapman sizlarga. Qo'lingiz bilan ushlab, keyin gapiring. Aniq sen olganing yo'qmi? Yo'q, dada. Bo'pti, boraver. Xo'p. O'zing biron joyga olib qo'yganing yo'qmi? Ha, yo'q. Ertalab ko'rganimda turgandi. Ha, bo'pti. Kelgan balo shunga ursin. Pulga unchalik jahlim chiqayotgani yo'q. Qizingizni rosa erkalatib yuboryapsiz. Tinmay ko'chada sang'aydi, tinmay pul so'raydi. Endi pul o'g'irlashga o'tdi. Ish qilib sharmanda qilmasa bo'ldi bizni. Shunisiga jahlim chiqyapti. Ko'ngli o'ksimasin deyapman onasi. Nima qilay? Qizim axir. Hayoti o'xshamaganiga siqilib qoldi. Hech ham siqilgani yo'q. Oilasi buzilganiga parvo ham qilgani yo'q. Ko'chada kimnidir topib olgan buningiz. Bu ketishda bizni sharmanda qiladi bu. Ey, o'chir ovozingni. Og'zim bor deb har narsani gapiraverasanmi? O'zi, sen uni yomon ko'rasan. Mana shunaqa qilib tarafini olaverib qizingizni nima qilsiz qildingiz? Ey, bilganingizni qiling. Xavotir qilmang, Farux aka. Pulni olganimni bilgani bilan hech narsa qila olmaydilar. Aniqmi? Dadam yonimni oladilar. Dadamlar yonimni olar ekan deb hadeb oyingning yuragini siqavermadi, Mubina? Ularga bu ham kam. Nima deganing bu? Qanchadan qancha odamlarni uylarini issiq-sovuq qilib buzadilar. Dading shunaqa ish bilan shug'ullanadimi? Haromdan kelgani halolga ketarmidi? To'g'ri aytasan. Siz ko'nglingizni to'q qiling. Aniq to'q qilaymi? Hech kim hech narsa qila olmaydi. Men seni yaxshi ko'raman, jonim. Sizni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Kirsam bo'ladimi? Assalomu alaykum.
Shabonani ko'rishga keldim. Ha. Alaykum assalom, keling. Keling, marhamat, kiring. Shabona. Ixlos bey aka. Keldingizmi? Keldim. Nimaga meni tashab ketding? Nega meni o'ldi deganlarning gapiga ishondingiz? Meni tiriklik ko'mib yuborishlariga rozi bo'libsiz. Shum xabarni eshitib yuragim urishdan to'xtab qoldi. Meni o'lgan hisoblab oq matoga o'ragan paytda siz kelib meni tirik desangiz bo'lmasmidi? Ojizlik qildim. Seni ko'mishayotganida ichimda yig'lashdan u yog'iga o'ta olmadim. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni jonimdan ortiq ko'raman. Boshqa seni yo'qotmayman. Umuman yoningdan ketmayman. Har doim birga bo'lamiz. Xudo xolasa. Juda ham qo'rqib ketdim. Boshqa ko'rmayman deb o'yladim. Men ham qo'rqib ketdim. Salom. Mabodo xalaqit bermadimmi? Salom. Shabona, yaxshi bo'lib qoldingmi? Ha, rahmat. Belora. Ko'rinishing chakki emas. Turmushga chiqdingmi? Ha, buncha yaxshi. Qachon? To'yim ha, tezlashib ketdi. Ha, shunday degan. Unashtiruving bo'lmagandi-yu. Kimga? Erim. Yoningda o'tiribdi. Nima? Thank you.
Nega meni qo'yvordingiz? Nega? Sizni yomon ko'raman. Hammasi uchun. Meni kechirsinlar. Hammasiga sil aytarsizlar. Ey, baxtsiz bo'lqoldim, aka. Aka, endi nima qilaman, aka? Nima qilaman? Shu yerdami deysiz? Men sizga ishongandim-ku. Uzr, bunday bo'lishini kutmagandim. Nega bunday bo'ldi, nega? Bir yigit kelib qoldi. Shuncha gapirilgan gaplar. Bu qulaydan kirib, bu yoqdan chiqib ketdimi? Ha? Mahalla ko'y, quda andala eshitsa nima degan odam bo'lamiz? Qanaqa bolasan a? 3 kunlik kelin, kuyovdan bir mehr ko'rmasa. Men senga Shabbonani olib borma dedim. To'g'rimi? Nega borasan? O'sha qiz unutendi. U bilan muhabbatingni ko'mib tashlagin. Siqilmang, bolam. Yo'q, dada. Men ataylab qilmadim. Uni yaxshi ko'raman. Xolos. Nimaga endi sizlarning xatolaringiz uchun biz qiynalishimiz kerak, dada? Xolos. Hammasiga siz aytdingiz. Mendan so'ramasdan mana shuni kelib qo'ying. Voy. Qo'lingiz joyiga tushdimi? Billura, sendan o'tinib so'rayman, ket! Axir sen bokirasan. O'chir ovozingni dedim. Qaysi yuz bilan qaytib boraman? Ota-onam, ayniqsa dadam buni ko'tara olmaydilar. Ixlos. Biz oddiy odamlarmiz. Qaynotangning g'azabiga duchor bo'lishingni istamayman. Dada, kimdir g'azabidan qochib, bir umr qo'rqib yashashni xohlaysizmi? O bola, juda ko'p gapirding. Kelinni ko'zdan bir tomchi yosh oqsa, sendek o'g'ildan kechaman. Dadasi, shaytonga hay bering. Bu gaplarni boshqa gapirmang. Ixlosbek, jon bolam, sen ham shashtingdan qayt. O'tinib so'rayman. Biz o'z yo'g'imizga qovurilishimizga yo'l qo'ymagin, jon bolam. Majbur qilmagin. Jon bolam. Sizni tanimay qoldim. Ixlos. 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 Charchadim hammasidan. Nega? Hammasidan to'yib ketdim. Ro'zxorga yetkizsam, ustimga yetmaydi. Ustimga yetkizsam, yashashimga yetmaydi. Dadamga, erkaksiz, ko'chaga chiqib hech bo'lmasa arava tortizdan bir kunimizni ro'zg'orni puli chiqadi desam, nimamish? Ilgari katta ishda ishlaganman deb tanish bilish ko'rsa uyalarmishlar. Nima ish qilganlar? Kollejda direktor bo'lib ishlaganlar. Hozir nega ishlamayaptilar? Para bilan qo'lga tushganlar. Bor butimizni sotib, hamma qarzlarimizdan qutulyapmiz. Hozir ijarada turamiz.
ijarachilar har kuni uyimiz eshigini kelib taqillatishadi. Qancha qarzga kirgansizlar? 1 million. Uzr, bezovta qildim. Ulushini olib kelgandim. Rahmat. Yana biror gaping bormi? Yo'q. O'rningda boshqa birov bo'lganda ketgan bo'lardi. Uzr, boy bola. Mayli, omon bo'l. Xo'p. Kim bu? Ha, uni sherigim. Birga biznes qilamiz. Kechagi savdodan yarim tushumini olib ketdi. Shu pulni uyingizga qarzga berib turing. Uzr, sizni pulingizni ola olmayman. Qo'ysangiz-chi, seni puling, meni pulim bormi? Uyalmay olavering. Bu pul olganimdan keyin siz bilan meni o'rtamizda qarz bo'lishini xohlamayman. Bizning o'rtamizda bu pul hech gap emas, qarz emas. Olavering. Oling, uyalmang. Demak, eringizni qo'ydek yuvosh bo'lishini istaysiz. Unda bizga hammasini aytishingiz kerak. Bilasizmi, yaqinda bitta ikkita dugonam erini o'qitishga borishgan ekanda, keyinchi sherdek eri qo'ydek yuvosh bo'lib qolibdi. Tonis ketganmi? Astag'firulloh. Rash qilaveradi. Telefonimni titkilayveradi. Gohida ko'proq dugonalarim bilan restoranda qolib ketsam, uyimizda har kuni janjal. Jonimga tegib ketdi. Xullas, erim baliqdek yuvosh bo'lib qolishni xohlayapman. Astag'firulloh. Zargul, erini jag'ini yop qo'yishni haqqi qanaqa bo'lardi? Ko'kida. Gapirmaydigan erni narxi shu, singlim. Roziman. Yaxshi, ertaga shu paytda damlamani olib ketgani kelasiz. Eringiz og'ziga qulf solib qo'yaman. Rahmat. Sizga ruxsat, boravering. Rahmat. Ana, kelyapti. Xo'sh. Dovdir uchirish unchalik qiyin bo'lmadi. Bechora oshiq aylanib ham o'rgilib ham bizga ishlayapti. Yaxshi. Nima qilamiz? Ketdik. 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 Qoyil. Chaqirmabsiz-da, o'zim borardim boy aka. Oy, o'liktirilgandan beri halovatim yo'qoldi. Bir chaqaga qimmat amallaring ishimni yengillashtirish o'rniga battar qiyinlashtirdi. Boy aka, hammasini joyiga qo'yaman. Kuyovimni ko'ngli ana u maras mayitda. Agar qizim qaytib kelsa, sharmanda bo'laman. Kuyovingizni ko'ziga qizingizdan boshqasini ko'rmaydigan qilib qo'yaman. Agar ilinmasa, betingga kislota to'kaman. Boy aka, kuyovingiz qizingizsiz tura olmaydigan bo'ladi. Shabbona esa o'zini o'zi yeb tugatadi. Shabbona tirik murdaga aylanadi boy aka, so'z beraman. Sarkor esa uning hasratida kuyib adoyi tamom bo'ladi.
qizim kuyovim bilan bir juft muschadek bo'lib qolish kerak. Bo'ldi boy aka. Sarkor ham chilparchin bo'lishi kerak. Bekobod tumanidagi barcha ishlab chiqarish korxonalari boshqaruv direktorligiga Sarkorni nomini qo'yishibdi deb eshitdim. Eshitasan-da. Tepadagilarga ham faqat Sarkor ko'rinadi xolos. Odamga alam qilar ekan. Bu Sarkor yosh bo'lsa ham ichidan pishgan ekan. Hammaning ko'ngliga yaxshi gap bilan kirib olyapti. Kambag'alni ham, boyni ham birdek ko'radi. Ha, aytgandek, kuyoviz rasmi bormi? Bor. Men sizga hozir bir damlama tayyorlab beraman. Uni ichirsangiz, hammasi joyiga tushadi, boy aka. Assalomu alaykum dadajon. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Qani? Yaxshimisan? Yaxshi. Qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Sog'lig'ing yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zlaring yaxshimisizlar? Kelmadingizmi? Ha, rahmat. Choy tayyorlayman. Xo'p, xo'p. Oxinjon. Labbay. Hammangni chaqir o'g'lim. Xo'p bo'ladi dadajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom o'g'lim. Shabona ahvol qalay? Doktorlar nima deydi? Oxirgi to'polondan keyin singlim uxlayapti. Yaxshi. Ye. Menga qara. Bu Badriyan nimaga chaqirding? Tinchlikmi? Ana u shag'al zavodni bittasini Ixlosbekning nomiga o'tkazgandim. Nima? Qachon? Nega o'g'lim? Shabbonaga sovg'a qilmoqchi edim-da to'ydan oldin. Ha. Zavod allaqachon Ixlosbekning nomiga o'tib bo'lgan? Tushunmadim. Menga qara Badriya. Bo'lmagan gaplarni gapirma. Nimaga o'tib ketadi? Voy. Sovg'aga atalgan narsa sovg'a bo'ladi-da. Ey qara. Hozir hazil qiladigan payt emas. Voy. Bor. Undan ko'ra hujjatlarni olib chiq. Men ham hazillashayotganim yo'q, bor gapni aytayapman. Nima? Hujjatlar allaqachon egasiga yetkazilgan. U zavodga egalik huquqini qo'lga kiritgan. Yo tavba. Qanday qilib? To'y kuni esimdan chiqib qoladi deb hujjatlarni oldinroq berib qo'ygandim. Majburlab uylantirish oqibatida ikkovini ham baxtsiz qilib qo'ymasmikanmiz dadasi. Yana shu mavzuga qaytyasanmi? Bo'ldi. Hamma ish bitdi. Boy bo'ta kichkina odam emas. Qizini xafa qilib qo'ysak. Bilaman onasi. To'g'risini aytsam, hammasi jonimga tegib ketdi. Tashqaridan qaraganda uyimizni ko'rib hamma havas qilardi. Shu uyda ijarada turishimizni bilishmaydi. To'ydan keyin kuyov bolaga shu uyni sovg'a qilish umidida turuvdik. To'g'rimi? To'ppa tur. Qiz esa tapet bo'lib qoldi. Endi tarvuzimiz qo'ltig'imizga tushib turganda boy bo'ta paydo bo'lib jonimga aro kirdi. Qanday qilib boshimga qo'ngan baxt qushini uchirib yuborish mumkin? Bunisini ham qo'ldan chiqarsangiz. Bir umr g'ariblikda ijarama ijara o'tib ketishingiz mumkin. Voy. Keling Badriyaxon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, o'tiring. Darvoza ochiq ekan. Gapimni qisqa qilaman. Xullas, bu ishni boshida men turibman. Shabona qizim bo'lsa, Billura jiyanim. Ixlosbek yaxshi yigit bo'lgani uchun ham
hamma ishni bo'ynimga oldim. Kelajakda o'z o'rnini topsin dedim-da. Lekin akamni ko'ndirguncha ona sutim og'zimga keldi. Bermayman deb rosa tixirlik qildilar. Rahmat sizga, Badirjon. Ikrom aka, akamning obro'yini bilasiz. Shuni ham o'ylab dodvoy qildilar. Endi Shabona qizimizni ruhshod bo'lsin deb mana bu hujjatlarni sizlarga olib keldim. Qanaqa hujjat? Sarkorbek bu hujjatni to'ydan keyin Ixlosbekka sovg'a qilmoqchi edi. Tushuntirib biroq gapiring. Xullas bu shag'al zavodining hujjati. Ixlosbek qo'l qo'ysa, zavod uniki bo'ladi. Voy o'lmasam. Rostanmi? Shabona, bunday bo'lib qoldi. Bu narsa endi Ixlosbekka. Bilaman. Hujjat kuchini yo'qotishi mumkin. Ammo kuchidaligida foydalanib qolishimiz kerak. Voy. Bizni foydalanib qolishimizdan sizga nima nafi bor? Shunisini kelishgani keldim. Xafa bo'lmang-u, Badirjon. Gaplaringizdan qandaydir qing'irlik hidi kelyapti. Bizni bunaqa ishlarga aralashtirmay qo'ya qoling. Shahoda tepa. Meni ham o'g'lim bor. O'g'limga yaxshilik qilarsizlar vaqti kelganda. Yo'q, Badirjon. Sarkorni orqasidan pichoq urish vijdonsizlik bo'ladi. Bizga shuncha yaxshilik qilgan odamga yomonlik qilish uzr. To'xting, Badirjon. Badirjon. To'xting. Shunaqa gap. Birovning moliga ko'z tiki bunda zahmatlar tilaysiz kunda yutunda mard odam qolsaga og'ir tushkunda rohatda bo'lasiz u cheksa g'amlar Allohning qahridan qo'rqing odamlar Rahatta bolasiz, u cheksa g'amlar Allohning qahridan qo'rqing odamlar Halovat bilmaysiz, kasal bo'lsin deb Kufsuflar qilasiz, erta o'lsin deb Dasturxon yozganda ne'matlarin yeb Dusman deb ichasiz hatto qasamlar Allohning qahridan qo'rqing odamlar Dusman deb ichasiz hatto qasamlar Allohning qahridan qo'rqing odamlar to'y
to'y qilsin, uy qursin o'g'il qiziga. Tirjayib chub suqib do'stning ko'ziga. Barchamiz o'tkinchi, oxirat tayin. Sajdaga bosh uring, bu dunyo o'yin. Bo'lmasin desangiz, so'roqlar qiyin. Mazlumga may berib, qilmay istamlar. Allohning qahridan qo'rqing odamlar. Mazlumga may berib qilmang istamlar. Allohning qahridan qo'rqing odamlar.